O'zbekistonda dollar kursi yana ko'tarildi. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 28 noyabr kuni uchun amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 27 so'mga qimmatlab 12848 so'mni tashkil qildi. Bunday ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,284,838 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi ham 42 so'mga qimmatlab 13512 so'm etib belgilandi. Unga ko'ra 100 euro 1,351,264 so'mni tashkil etmoqda. Afsuski, rasmiy rubl kursi yana pasayishda davom etmoqda. Xususan 1 rubl 2 so'mga arzonlab 120 so'mni tashkil qildi. Bunday ko'rinadiki, 1000 rasmiy rubli 120 mingga teng bo'ldi. Rossiyadan O'zbekistonga dollar hamda rubl jo'natish kurslarini jonli efirda kuzatib borish uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat.